Tarixchi bo'lmasa-da qadimiy, noyob, arxeologik topilmalarga qiziqadigan nazar ota keksa bo'lsa ham, o'z qiziqishi ortidan bugungi kunda ko'plab ma'lumot va hatto qadimiy tangalarga ham ega. Otaxonning bugungi kundagi istagi Payariqda muzey tashkil etish. Hamkasbimiz Mo'tabar Nurmuhammedova nazar ota bilan suhbatda bo'ldi. Payariqlik Nazar Rahmonovda qadimiy tangalar bor. Topilmalar muallifi uni arab tangalari deb taxmin qilyapti. Bu tangalar hozircha arab tangalari ekanligiga hech qanday asos yo'q. Qayerdan topdingiz? Shu mana bu yerda Payariq shahrining bir yerida Shohjahon degan to'yxonani bu yerda men 32-31 yildan beri ishlayman. Shu toprakda damab o'tirgan vaqtlarim shu tangalar chiqadi, keyin ishqalab tanga ekanligini bilib saqlab kelyapman. Nazar ota tarixchi emas, lekin o'tmish sanoatlarga juda qiziqadi. Bir necha 10 yildan buyon tumanning tarixiga oid voqea hodisalarini yozib keladi. O'sha yerda shunaqangi g'ish parchalari bor. Shu yerda qandaydir zamonlarda qala, qo'rg'onlar bo'lgan. Mana bu masalan bu qashinli qishlarning siniq parchalari yotibdi. Bu Shahrisabzdan, Buxorodan yoki Samarqanddan kelmagan. Shunda qo'rg'onlar bo'lgan deb o'ylayman. Ko'pmi u yerda bunaqa? Shunaqangi bitta, ikkita traktorlarni haydaganda chiqadi. Shu yillarda ham qonliklar, beklar o'tgan deb o'ylaymanda. Shuning tarixini bir arxeologlardan iltimos qilardimki, shuning tarixida kimlar o'tgan Payariq shahrida. Shu Payariq tarixiga men ham shu qiziqamanda. Lavhamizning qahramoni o'zi saqlab kelayotgan arab yozuvli tangalar Payariqda o'lkashunoslik muzeyiga asos bo'lishi mumkin deydi. Mening kasbim asli agronom. Shuni ko'rgandan keyin men qiziqib qoldim. Chunki bundan bir necha yil oldin Payariqda Ko'ktepa degan qishloqda uyqudagi malika degan bir qabr topildi. Yuzdan ziyod tilla tangalar bilan qomishlar bilan o'ralgan qizning nimasi chiqdi. Qabrda shuni nimaga olib ketdi? Otaxon tuman rahbarlaridan aholining turmush tarzi o'tmishdan hikoya qiluvchi muzey tashkil etilishida jonbozlik ko'rsatishini so'rayapti. Hamma tumanda, hamma shaharda, hamma joyda o'lkashunoslik muzeyi bor. Lekin bizning Payariqda yo'q. Shuning qatiyabi yangig'i yuqoridagi malikaning taqinchoqlarining maketlarini olib kelib qo'ysa, mana shu Payariqda ham qahramonlar o'tgan, shularning suratini qo'yib, qisqacha ana tarixini bersa, shu muzey ochsa degan niyatim bor edi-da mening. Salkam 80 yoshga kirgan otaxon tarixning har bir sahifasini qadrlaydi. U kishi jonli ensiklopediya. Payariqda qanday voqea sodir bo'ldi? Qanday islohotlar qilindi? Otaxon o'z kuzatuvlari asosida ularning har birini kundaligiga yozib qo'yadi. Balki bu ham erta uchun bugundan qimmatli ma'lumot bo'lishi mumkin. Mo'tabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov.